Barchaga assalomu alaykum, jigarlarim, tinchmisizlar, yaxshimisilar? Man kecha, jigarlarim, mana shu bitta VPNchi sherigi bilan lobi o'ynayapman. Akkaunt salda o'tirib ekan, headshot beraman deb, YouTubega qo'yaman, нормально montaj qilib deyapman. Ikkita o'q otyapti, уже o'lib qolyapmanda. Уже bildim, VPN ban beryapman ham o'tmaydi-da unga. Shuncha ban berdim, jigarlarim, shuncha unaqa qildim, lekin hech qaysi bir o'tmadi. O'sha uchun, jigarlarim, mana shunaqa VPNchilarni PUBGdan yo'qotishga o'zingizni hissingizni qo'shing, jigarlarim. Shu uchun mana kommentariyada qoldirib ketgan IDimga kirib, iloji bo'yicha o'sha akkauntga 100% ban berib tashlanglar, jigarlarim. Hamma kishi birdaniga ban berib yuborsa, уже u bilinadi VPNchilar, jigarlarim. Xullas, hamma kishi berib yuboraylik keyin. Agar sizlar PUBGdagi VPNchilarni yo'qotishga o'z hissanglarni qo'shmoqchi bo'lsanglar, jigarlarim, mana shu videoga like bosinglarda, mana shu haftani oxirigacha, jigarlarim, 100 ta bo'lishim kerak. Hozir 70 82 ta подписчигim bor, 100 ta bo'lishim kerak, jigarlarim. O'z hissangizni qo'shib qoling bunga ham, jigarlarim.